Hammaga salom oblachilar. Bugun men sizlar bilan yana o'sha Ali Gamer bo'ladi. Sizlar bilan bugun qanaqa mod o'ynaymiz? Bilasizlarmi? I? O, assalom bratim, urib bo'lmaydi-da. Yana salomlashib qo'y. Salomlashib qo'y. Hammaga salom alaykum. Salom. Aka, Yahyo Gaming. aka menda ham ko'rinmayman. Yo, ko'rmayapsan sen. To'xta, ey Yahyo. Bugun qanaqadir boshqacha grafika, grafikani sezayotgan bo'lsanglar, obunachilar, kompyuter versiya qilyapti o'zicha. Aka, aka kompyuter bersa, lekin TNTlar ham bor ekan. TNTlar bor mana obunachilar, san Yahyo lekin olmagin TNTlarni. Mana TNTlar bor obunachilar. Bu buni anaqasini endi qilon topish o'zi ham rosa qiyin. Anita, ketdik. Xo'sh. Ham Qani qani ha bo'ldi bo'ldi. Qaranglar. Obunachilar birin-ketin biza TNTlarni portlatishni boshlaymiz. Yahyo bizga просто tomoshabin bo'lib turadi. Xo'sh, mana Hammaga salom alaykum. mana bu gujdi bo'lib ekan. Xo'sh, mana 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 mana. Ha bo'ldi. Qaranglar. Obunachilar birinchi bo'lib nimadan boshlaymiz? Xo'sh, qaranglar. Mana bundan boshlaymiz. Mana shu qani oti nima ekan? Water TNT. Yahyo Water TNT deyapti. Water TNT. Qara, qara, qara. Kelinglar uyi tepasiga qo'yaylik, qiziq bo'ladi. Xo'sh, qani. Xo'sh, unda. Ha, man bosish kerak. Qoch! Suv qo'ysa kerak. Vuy! Ha, Yahyo, buncha qanaqa foydasi bor buni aytaymi, Yahyo? Agar uyingni Herobrine qo'shganingda yondirib yuborsa agar, shunaqa qilib uyingni o'chirib olsang bo'ladi bittada. Qani, suv ichida yuraylikchi. Man qishloq qishloq qalasan. Oy, yur Yahyo. Ey. Man Yahyo. kirdi aka. Bilmayman. Endi obunachilar ikkinchi TNT Explosion TNT. Manimcha tuxumlar otib borsa kerak hamma yoqqa. Xo'sh. Bu tuxumli TNT. Orqaroq qoch hozir. Tuxumli TNT menimcha. Voy. To'ppa to'g'ri. Va to'ppa to'g'ri tovuqni tuxumlarini otib yubordi. Tag'in odamniki deb o'ylamanglar obunachilar. Endi qayerda u xuddi chiqara Yahyo hozir qiling. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri aytding. X 20 x TNT. Manimcha bu oddiy TNTni 20 tasiga teng bo'lgan TNT bo'lishi mumkin. Obunachilar, men shunaqa deb o'ylayapman. Xo'sh, qani edi? Ey, jim, Yahyo qochib tur. Xo'sh. Xo'sh, bunda keyin xo'sh, bunda qoch. Uy, 220. Uy, Yahyo qoch, o'lib ketasan. Uy, Voy, qoch. Загрузка. Voy, voy, obunachilar nimasi bu? Obunachilar вообще ekan. Bu modda. Obunachilar bu modda Telegram kanalidan olsanglar bo'ladi. Telegram kanal mana shu ekranga chiqqan ссылкаga o'tib obuna bo'linglar va modda topib yuklab olinglar. Mazza qilib foydalanasizlar. 5x TNT. Qani 5x TNTni aniq qilaylik, portlataylik. Qani Sigirjon, san o'liming yaqinlashyapti. Qani? Voy. Boy miyani. Qo'y, men o'zim. Qoch! Qoch! Sigir o'ldim ben. O'lib ketasan. Vuy! Vuy ya. Vuy, zo'r ekan. Bunga necha ball qo'yasan? 10dan necha? Ondan bir. Ey, to'g'ri. O'ndan- Men lekin 10dan 3 qo'ygan bo'lardim. Unchalik yaxshi portlamadi. O'ndan to'rt. Endi bekorga 5x qilib qo'y. Gravity TNT. O, menimcha bu obunachilar gravitatsiyani yo'q qilib qo'ysa kerak. Qani men uchmasdan turib portlataychi buni. Uchsa kerak. Yaqin uchma. Yerga qo'n. Qani, qani, qani. O, a, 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 uchib ketadi, gravitatsiya. Voy, voy. Agar выживание bo'lganimizda o'lardik. O, bunga necha qo'yamiz? 10 dan 6 qo'yaman men. Ben ondan 10. Ben ondan 10 unchalik yaxshi emas. Ondan 7 degani unchalik Ha, yaxshi bo'pti. emas. 10 10 dan anaqa. Bu endi magnit TNT. Bu menimcha o'ziga tortadi. Yaqin eshitganman bu magnitni. Qayoqqa qo'ysa ekan? Ani qishloqqa bor. Ha, mana qishloqlar sevishib turgan odamlar yoniga qo'yamiz. Mana shu qo'yamiz. O, bildi уже. Jiddiylar bildi portlashini. Qani, yerda turaylikchi. Voy! Voy, voy! Voy, voy, obunachilar! Voy, buni voy, voy, burni teshigiga o'xshatib qo'ydi-yu bu. obunachilar. Вообще o'ta go'zal mod ekan bu. Aka, O! Yo'q, серьезный lashyapti bu TNTlar. Black hole. Bu qora tuyni TNT degani. Aka, Yahyo, to'g'risini ayt, qayerda? Temirchini uyida. Давай, давай. Temirchini uyida. Yahyo. Bu nima edi? Kompyuterni bersalar ham Telegram kanaliga tashlab qo'yasizmi, yo'qmi? Yo, tashlay olmayman buni, obunachilar. To'g'risi. Lekin настройка sini o'rgataman obunachilarga. Telegram kanalida shuni настройка sini topsanglar bo'ladi, obunachilar. I, yoqib yubordim. I, qilichli. Oy, bo'ldi, anaqa, Yahyo, qo'yamiz. Voy, qoch! Voy, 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 nima bo'lyapti? Voy, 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 voy. One hour later. To'g'risi nima bo'lganini tushunmadim man. Har bittasi mana. To'xta, ey, Yahyo, to'g'risi nima bo'lganini tushunmadim. Shuning uchun boshqatdan portlataman. Yahyo, bu yoqqa kel. Aka, nima hammasini plyuscha bor? Jim tur, man time'ni. O'sh, time, kechqurun qilib qo'ydim. Mana, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yahyo, man Black Hole TNTni qaytadan portlatyapman. Bo'ldi, ha, sh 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 sh. Voy, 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 tortarkan. Ah! Qoch! Aka, men tushib ketdim, tepada kuzatib. Voy! Qoch! Vo, obunachilar, bu o'ziga tortib keyin portlatarkan. Ondan necha Hech qaysi odam bilan qocha, faqat man plyus bo'lib qolishini hisobga olmaganda, 10 dan man 8 qo'yardim. Bu вообще выживание da agar Herobrine kelib qiz Herobrine'ga qo'ysa, bir tiyinli ham ta'siri yo'q, lekin One hour later. Endi qara, Black Hole'ni sinadik. Qani, mana buni. Cluster TNT. Cluster degani nima degani, obunachilar, kommentariyaga o'zinglar fikringlarni yozib qoldiringlar. O, Yahyo, yonimga kel, Cluster TNTni portlatyapman. Xo'sh, endi ota, Cluster TNT. Qani, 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 qani. Voy, voy, qoch, Yahyo, qoch. Voy, voy. Vo, obunachilar, bu вообще o'ta go'zal mod ekan bu, obunachilar. Menga to'g'risi ozgincha g'alatiroq tuyuldi, lekin men bunga 10 dan 5 qo'yardim. Chunki obunachilar, qaranglar, mana bu yerda u o'z anaqa portlaydi-da, keyin atrofiga bombalar qo'yib tashlaydi. Odam qochishga ulgurmasdan o'ldirib yuboradi, lekin ozgincha g'alatiroq bo'lib qoldi. Shuning uchun 10 dan 5 qo'ydim. Obunachilar, endi Necha qo'yasizlar? Ha, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Endi qaranglar. O 12 TNT. Ey, Yahyo, qara, 12 TNTni portlat. Mana bu qishloqni ozgincha yo'q qilaylik. 12 TNT mana shu yerga qo'yamiz. Mana shu uy yoqmayapti o'zi menga. Qoch, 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 qoch de. 12 TNT. Yahyo, o'lging kelyaptimi? Voy, g'alatiroq ekan. 10 dan 3 qo'yamiz, mayli, obunachilar. 10 Ondan ondan Yo'q, 10 dan 3 qo'yardim. 10 dan 3 qo'yaman. Bu ancha ancha muncha jon oladi, lekin bu ham yaxshi. Endi rocket TNT, Yahyo. Mana shu yoqmayapti deyishyapti menga. Вообще yoqmayapti. Turqi ham, o'zi ham yoqmayapti. Aka, tornadoni oxirida qo'yaylik, qiziq bo'lsa kerak bilan. Voy, jim, man sindirib yubordim seni deb. O'sha rocket TNT. Qo'y, rocket TNT, qoch. Voy, voy. Voy, tomga tiqilib qoldi. Ha, O, tom, agar tomga tiqilmaganda, obunachilar, oyoqqa tepaga uchib ketib, tushundim, bundoq qilish kerak ekan. Tepaga uchib ketib, anaqa qilib qo'yadi. Tepada portlaydi. Aka, men mana qilarkanman. Bo'ldi, jim, bo'ldi. Endi keyingisiga o'tamiz. Shaxtadan chiqmoqchi bo'lsa shunaqa qilamiz. Ha. Xo'sh, endi g'alatiroq TNT. Voy, voy! Qoch! Hozir hamma yoq portlaydi. Voy! Obunachilar ko'rinishi yaxshiroq ekan, lekin ozgincha g'alatiroq o'xshadi, lekin qo'rqinchli ekan. Bunga 10 dan man 6 qo'ygan bo'lardim, obunachilar. Xo'sh, endi Air TNT, tornado. Oxirsida. Oxirisida emas, tornado. A, mana, mana, anaqaga, minoraga qo'yamiz tornado, shu minoraga Mana mos. bitta portlatib ko'ring. Yo'q, yo'q, Yahyo, san minorani ichiga kir, Yahyo. Minorani ichiga kir tezroq. Kir. Seni o'ldiraman. Pastiga qo'ying masjidga. Masjidga qo'yaman, masjidga. Yahyo, sen ichida qolasan, men qochaman, xo'pmi? Man выживание da bo'ldim. Oy, Yahyo выживание ga o'tibdi, obunachilar. Voy! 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 Bu aka, men ko'rmay qoldim. Oyoq, oyoq, житель uchirib yubordi. Tana, tana. Voy! Voy! Aka, men o'lib qoldim. Выживание da degan bu boshqatdan qiling, ko'rmadim. Yo'q, ko'rding? Men ko'rdim, bo'ldi, obunachilar, endi vaqtni cho'zmaymiz. Men o'zim qilaman. Mayli, o'zing qilver. Xo'sh, Destroyer. Obunachilar, bu xavfliga o'xshayapti, buni oxirida qilamiz. Obunachilar, atidan shunaqa qilyapman. Charget. O, obunachi, oy, Yahyo, mana buni qilmasa bo'lmaydi, qara. Charget. Chaqmoq chaladi mana. Aka, kutib turing. Charget. O, qara, qara, qara. Vo! Qara. Vo! Bu Herobrine. Voy, obunachilar bu. Ay. Qani? Voy. Voy, obunachilar, Tornado TNT ham shu Chargit Chargit TNTga man 10 dan 7 qo'ygan bo'lardim. 10dan 7 da. Ha, 10 dan 7. Qara, endi Supernova TNT. Nima bu? Superno Tushunmadim to'g'risi, obunachilar, lekin man ana suvga qo'yib ko'ring buni. Supernova, lekin nova degani bu sayyora degani. Shuning uchun man super degani ham o'zi super sayyora degani. O yo'q. Yahyo, ozgincha ozgincha orqaga tur. O! O! Op! Obunachilar! Xuddi Ender Dragon o'tirgan. Ender Dragonni animatsiyasi bo'lyapti, obunachilar, to'g'rimi shu? Shuni Ender Dragonni animatsiyasi. O, zo'r ekan. Ha, ovozi ham, animatsiyasi ham. Chunki Ender Dragon ham mana bunaqa nurli sochilib o'ladi-yu. Bo'ldi, endi Burning TNT. Bu nimaligini endi tushundim. Точно bu olovli TNT. Olov. Olov qilib qo'yadi, yondiradi, bo'ldi. Xo'sh, qani? O'z Jitil, sen urushga tayyormisan? Tayyor bo'lsang ham, tayyor bo'lmasang ham baribir. Jim. Qoch! Jitil ham bilyapti, qochyapti. Uy, obunachilar, animatsiyasini qaranglar. Uy! Uy, zo'r ekan, faqat yaq obunachilar, voy, загрузка bera olmadi ani uyi. Загрузка qila olmadi telefon. Bunga men, obunachilar, 10 dan 8 qo'ygan bo'lardim. Yaxshi ekan, olov bilan yondiradi. Yo 10 dan 8 qo'ygan bo'lardim. Men seni bilmadim. Xo'sh, obunachilar, mana Destroyer TNTni oxiriga qo'yib qo'yamiz. Endi xo'sh, Tornado bo'ldi, Destroyer, Charge, Super, qani mini interneti, xo'sh, Meteor TNT, 2x TNT, Sponge TNT bo'ldi. Keyin oxirida Destroyerni. Salomlashaverma, salomlashib bo'lgansan. Bo'ldi, men clear qildim. O'sha endi mening manimcha bu menga tanish mod, bu zilzila qilsa kerak. Obunachilar, zilzila qiladi deb o'ylayapman. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyaga yozib ketinglar. Redstone ekan, men Redstone'ga bog'liq. Yo, jim. Men bilaman. Yo, Redstone emas, TNT. Qanaqa? Uy, факел. Факел bilasizlar, Herobrine anaqasi. Qoch! E? What the? What the Obunachilar, вообще yoqmadi. 10 dan 1, 10 dan 10 dan yarimta qo'yaman. Yarim. Bir yarmi. Shunaqa. Bir yarmi qo'yaman. Sizlar qanaqa qo'yasizlar? Unda 10 sa, 10. 10 dan 10 deyishmaydi hayotda ham. Xo'sh, endi Meteor TNT. Qani Meteor, butun uylar qolganmi o'zi? Mana buni qaranglar. Zombi apokalipsisga o'xshab qolibdi qishloq. Qopdi bitta mana mana. Mana bunga qo'yamiz, mana shunga. Mana minoraga qo'yyapman man, Yahyo. Minoraga qo'yyapman. Uy, meteor. Серьезный TNTga o'xshayapti bu. Qani, qoch, qoch. Ko'pda ekan ha bu. O, ko'p. Qoch, uzoqroq tur. Vaqt zilzila bo'lsa kerak. E, yo'q. Portlaydimi o'zi bu? Uy. Uy, загрузка. Uy, uy. Uy, obunachilar, u chuqurroq portlatib tashlarkan. O, 10 dan 9 qo'yaman. Eng zo'ri mana shu bo'ldi. Mana undan 9. Xo'sh, endi 2x. Bu 2x ozgincha oddiyroq bo'lsa kerak. Mana topib. Xo'sh, bo'ldi. Qochib turing. E, oddiy, oddiy menimcha. At ikkita TNTni portlatgandek gap, obunachilar. Ikkita TNT, atik ikkita TNT hech balo emas. Endi Sponge. Obunachilar, bu menimcha губка ni anaqasi bo'lsa kerak. Suvga qo'yildichi, qani? Губка deb o'ylayapman, taxminimcha, obunachilar. Mana. Qani, uzoqroq tur. Bu qilsa jinni. Vo! Ana aytdim, obunachilar, губка bu anaqa suvlarni o'ziga tortib oladi bu. Masalan, eng chuqurda qilib ko'ring meni. Ha, to'g'ri, to'g'ri, obunachilar, qani eng chuquriga qilib ko'raylikchi, qani? Mana Ey, nima qilyapsan? eng chuqur mana shu ekan. Xo'sh. Qani? Teparoqqa chiq, suv tepasiga. E, nima bo'ldi? Va qo'lga Ha, suv bu kuchi yetmadi bu suvi yetib olishga, chunki bu yerda okean. Bor ekan. E, eng kutgan onlar. Obunachilar, Destroyer TNT. Eng kutgan on keldi, obunachilar. Bundan ham katta bo'lsa kerak. Hozir qani нормальный joy topish kerak bu bekorga. Mana so'roq belgisi degani bu yomon narsa degani, so'roq belgisi. Obunachilar, yaxshi narsa deb o'ylamanglar so'roqni. Qaranglar, mana shu bo'ladi. Qaranglar. Mana qo'ying. Qaranglar. Voy! Buymi so'roq? U bu ikkita keladi. Qani, to'xta, qochib tur Yahyo. Yahyo, kel, выживание ga o'taylik. Eng qizig'i bo'ladi. Yo'q, siz o'ting. Выживание ga o'taylik. San ham. Ha. Oz. Hozir. Obunachilar, biz выживание ga o'tdik. To'xta, Yahyo. Qara. Buni portlatamiz, keyin iloji boricha qochamiz. Lekin Voy, voy, nimadir chiqdi. Qoch! Qoch! Tezroq yugur! Aka, o'ldilar, o'ldilar. Voy, qoch! Qoch! Ay, ay! Oy! Voy! Ay, ay! Ay, Nima, nima bo'ldi? o'ldim. Ay, ay! Ay, загрузка! Загрузка bera olmayapti. To'xta, qani boraylik, obunachilar, загрузка shu. Ay, yondim. Ay, загрузка. To'xta tur. Qotib. 2,000 years later. Obunachilar, вообще o'ta go'zal mod ekan. Obunachilar, buni скачать qilmasanglar bo'lmaydi. Obunachilar, qotib, telefonni qotib ketishidan ham bilsanglar bo'ladi o'zi. Maniki qotmadi, aka. U qotib, maniki qotdi. Ha, ko'pchilik odamlar planshetda o'ynamaydi, telefonda o'ynaydi. To'g'ri, obunachilar, shu 90% odamlar hozir telefonda ko'ryapti videomizni. Obunachilar, o'ta go'zal mod. Telegramga boya videoni boshida aytganimiz, o'ldim, obunachilar, o'ldim. E, boshqa joyda paydo bo'ldim. Yahyo, yonimga teleport. Yahyo, yonimga teleport bo'l. Obunachilar, boya videoni. Voy, Yahyo, gapiryapman. Boya videoni boshida aytganimdek Telegram kanalimga qo'shilib, bu anaqani yuklab olinglar modni. Mod Telegram kanalida mana yana bir marta, mayli, kanal ссылка sini mana ekranda chiqarib qo'ydim. Obunachilar, ham hammaga xayr, ha, dangasalar uchun albatta. Obuna bo'lib obuna bo'lib like bosinglar. Shu video davomida ham aytish esdan chiqibdi. Obuna bo'linglar, like bosinglar. Tarsillatib bosinglar boru. Video tugadi. Xo'sh. Bo'ldi, tugadi, nima qilyapsan? E,